Miraç gecesinde namaz farz buluşluğu işte Musa aleyhissalatu vesselam'ın tavsiyeleri bilen kayta kayta iki mertte var geldiler. 50 vaktten 5 vaktke düşürülgen. Lekin 5 vaktke 50 vakt sevap verildi. Albatta farz ve vacib namazlarını uzun okusa bo'ladi, lekin sünnetlerini okumagani uchun juda ko'p savoblardan mahrum bo'lib qoladi. Shuning uchun sünnetlerini ham okusa afzal hisoblanadi. Erkak kişi safarga ayolini tashlab ketar ekan, uzog'i bilan 4 oygacha ketishi mumkin. Undan oshib ketsa ayolga zulm qilgan bo'ladi. Agar tushida ixtilom bo'lganini sezsa-yu o'rnidan turib xo'llik topmasa, tahorat qiladi. Agar tushida ixtilom bo'lganini sezmasa ham turganda xo'llik ko'rsa, unda g'usl qiladi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ajrashaman degani kelasi zamonga aloqador gap. Ajrashaman desa-yu ajrashmasa, ajrashgan bo'lmaydi. Ayoli ketib qolsa, borib qaytib olib kelsin. Namozlar uchun inson o'zi azon aytishligi talab qilinadi. Ya'ni yozib olingan, qayd qilingan narsalardagi azon kifoya qilmaydi. Shu ukamizni aytyapsizlarmi? Ha, bu ukamiz diniy savol-javoblar bo'lsa, kelib mendan so'raydi. Agar bilsak, bilganimizni ayting desak aytadi, aytmasak aralashmaydi. Takishda sizlar ham aralashmaydi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Basmalani qasddan aytmasdan so'ysa, u go'shtni yeb bo'lmaydi. Lekin bir musulmon odam shoshilinchda basmalani aytmasdan so'yib qo'ydi, u joiz bo'laveradi. Qasddan aytmasa harom bo'ladi. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Alhamdulillah, ahvollarimiz yaxshi. Avvalo diniy masalalarda o'z ulamolarimizdan masalaning asli mohiyatini so'rab surishtirib olish kerak. Bizni yurtlarda taqiqlangan ma'ruzalarni eshitib, muammoga kirmaslik afzal. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Farz namozlarida sajdada subhana robbiyal a'ladan boshqa duo o'qimaslik tavsiya qilinadi. Nafil namozlarda duolar o'qishlik ijozati bor. Menimcha soqolini ko'rib, uni diniy javob beryapti deb o'ylayotgan sizda muammo bo'lsa kerak. Yaxshilab eshiting, diniy masalalarga javob bermaydi. Abu Hafs Kabir rahimahulloh Hanafi mazhabini kalom, fiqh, aqida masalalarida ulug' allomalaridan bu zotlar haqida alohida manaqib darslarida to'xtalib o'tamiz inshaalloh. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Nikohning shartlari: kuyov musulmon bo'lishligi shart, kelin muslima yoki ahli kitob bo'lishligi shart, mahr ikkita guvoh bo'lishligi va er xotinning ijob qabuli bo'lishi shart. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Abdulloh domla yaxshi ahli ilmlardan, lekin bizni diyorlarda u kishining suhbatlari eshitish tavsiya qilinmaydi. Ya'ni qonuniy jihatdan taqiqlangan ehtimoli bor. Qorin bilan yotishni Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan qaytarilgani to'g'rida hadislar kelgan. Tibbiy jihatdan qorin bo'sh bo'lganligi uchun ichki a'zolarni siqib ezib qo'yadi. Shuning uchun qaytarilgan. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Albatta Qur'on eshitib uxlasa bo'ladi. Qur'on eshitib qo'l ishlari harakatlarini qilsa bo'ladi. Faqat Qur'on eshitayotganda boshqa odamlar bilan gaplashib o'tirishlik Qur'onga behurmatlik hisoblanadi. Bomdod, shom, xufton namozlarini yakka o'zi o'qiyotgan odam xohlasa ovoz chiqarib, xohlasa maxfiy o'qishlik ixtiyoriga ega. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Idishni qatron qilishlik uchun quyosh shart degan masala yo'q. Qatron degani idishni yuvib, ichida tomchi suv qolmaguncha to'ntarib qo'yishga aytiladi. Quyosh bo'lmagan joyda ham buni qilish mumkin. O'sha kredit shartnomasini ko'rish kerak. Agar shartnomada pul berib, pulni ustiga foyda olayotgan bo'lsa, riboga kiradi, harom. Lekin mulk olib berib, ustiga narx qo'ygan bo'lsa, harom emas. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Yo'q, futbol musobaqa o'tkazmayapmiz. Lekin yaxshi komandalar bo'lsa o'ynab turibmiz. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Yo'l harakati qoidasini qasddan buzib yurishlarichi shofyorlarni. U adolatdanmi yo'mi adolatdan emasmi? Va alaykum assalom va rahmatulloh. O'qishda o'qiysizmi, ishda ishlaysizmi? Namozlarni qazo qilmang.
kanallarimdagi she'rlar ostida qo'yiladigan mahbubiy mening taxalluslarimdan biri. Va alaykum assalom rahmatulloh. Avvalo duo qiling, undan tashqari siz namoz o'qir ekansiz, avvalgidan ko'ra ota-onangizga ko'proq mehr, yaxshilik qiling, ota-onangiz uyalganidan namoz o'qib olsin. Va alaykum assalom rahmatulloh. Alloh subhanahu va taolo sizlarga har doim yordamchi bo'lsin. Safarda, musofirda yurgan, talaba ilmda yurgan birodarlarimizni o'zi qo'llab-quvvatlasin. Sizlar ham haqqimizda duoda bo'linglar. Va alaykum assalom rahmatulloh. Yurak siqilishi voridotlardan biri deyiladi. Ya'ni Alloh taolo insonning qalbini imtihon qiladi. Ba'zan hech narsadan hech narsaga siqilsa, ba'zan xursand bo'ladi. Buni yaxshilikka yo'yish kerak. Va alaykum assalom rahmatulloh. Insondan chiqadigan teri, yog', bunga o'xshagan narsalar bilan tahorat sinmaydi. Ko'z yosh, sut, bular ham tahoratni sindirmaydi. Insondan najosat chiqsa, tahorat sinadi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Sochni parvarishlash, sochga yaxshilab qarash, yog'lash, xinalash kabi narsalar joiz. Faqat ayollarga o'xshab qolmasa bo'ldi. Nohaq qarg'ish o'tmaydi. Siz nohaq qarg'agan odamga haqli ravishda duo qiling. Inshaalloh zulmga uchraganning duosi ijobat, yaxshilikka boradi. Isoqjon Begmetov nomida bugungi kunda O'zbekistondagi peshqadam faqih ulamolaridan Hazrat Sheyx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning eng ishonchli shogirdlaridan. Janoza namozida imomdan boshqalar uchun tahoratga imkoni bo'la turib tayammum bilan o'qishligi joiz, lekin imom albatta tahoratli bo'lishligi talab qilinadi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Ayol kishi sochini kesishligi yaxshi amal emas. Ko'p ayollar sochni parvarish qilishlikdan qochib, xiyla qilib sochini kesadi. Erkaklar, ayolingizni sochini kestirmang. Va alaykum assalom rahmatulloh. U odamni kimligini tanimayman, mendan so'ramasdan qo'shiq qilibdi. Lekin yaxshi chiqqan. Va alaykum assalom rahmatulloh. Namozlarni kechiktirmasdan o'z vaqtida o'qishlik yaxshi. Mabodo zarurat bilan kechikib qolsa, albatta o'qiyveradi, nafl namozlarini ham orasiga qo'shib o'qisa bo'laveradi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Tajvidni albatta o'zi ustozsiz o'rganishi mumkin, lekin baribir ustozdan o'tkazib olsa yaxshi bo'ladi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Peshin bilan asrni safarda qo'shib jamlab o'qishlik bizning mazhabda joiz emas. Qo'shib jamlab o'qishlik faqat haj amallari orasida joiz bo'ladi. Basmala bismillahir rohmanir rohimning qisqartmasi. Basmala deyilsa bismillahir rohmanir rohim tushuniladi. Alloh ajringizni bersin, umringiz uzoq bo'lsin, sizga o'xshagan o'g'illar bizga ham nasib qilsin. Va alaykum assalom rahmatulloh. Farzand berish Alloh subhanahu va taoloning irodasiga bog'liq. Bermasa ham yaxshilik, bersa ham yaxshilik hisoblanadi. Siz bilan biz Allohning qadariga rozi bo'lishligimiz eng to'g'ri yo'l. Va alaykum assalom rahmatulloh. Bunday masalalar urfga havola qilinadi. Urfda nima deysa joiz bo'laveradi. Qaynotani hurmat qilish kerak, chunki u sizga o'zini qizini berdi. Faqat qaynotaga suyanib olmaslik kerak. Agar bo'yoq sochini qoplab oladigan, ichiga suv o'tkazmaydigan bo'lsa, tahorat, g'usul o'tmaydi. Lekin aksar bo'yoqlar suv o'tkazadi, o'shaning uchun joiz bo'laveradi. Kelinlarga maslahatim, qaynanani hurmat qiling. Qaynanalarga maslahatim, oila ishiga aralashmang. Xullas, kelishib yashanglar, kuyov bechalarni qiynamanglar. Rakatlar chalkashib ketsa, holatga qaraladi. Va uni to'g'rilash usullari bor. To'g'rilab o'qilgandan keyin oxirida sajdaga sahv qilinadi. 16 sekundga buni sig'dirishni imkoniyati yo'q. Va alaykum assalom rahmatulloh. Salafiylik radikal qarashlarni yetishtiradigan ideologiya. Bu haqida alohida Facebook va YouTube ijtimoiy tarmoqlarida to'xtalganmiz. Ularning xatarlaridan ogohlantiryapmiz. Ehtiyot bo'linglar. Va alaykum assalom rahmatulloh. Yel chiqqani aniq bo'lsa, uni ovozi yoki hidi e'tibori yo'q, tahorat sinadi. Yel chiqqani aniq bo'lmasa, hidi yoki ovozi bilinmasa, unda tahorat sinmagan bo'ladi.
Allah subhanahu wa ta'ala muhabbatimizni Allah roziligi yo'lida qilsin. Allah subhanahu wa ta'ala cennette ham ahli muhabbatlarni o'zi jam qilsin. Qur'on o'qishlik uchun alohida bir vaqt belgilab qo'ygan afzal. Juma ma'ruzasi bo'layotgan paytda jumaning ma'ruzasini tinglaganingiz ma'qul. Va alaykum assalom rahmatulloh. Albatta bo'ladi, akasidan oldin ukasi uylansa bo'ladi, ukasidan oldin singlisini uzatib olsa ham bo'laveradi. Bunaqa masalalar sharoitga qarab qilinadi. Namozda ko'zni yumish makruh amallardan. Sajdada ham, qiroatda ham, rukuda ham, qiyomda ham ko'zlar ochiq turgani afzal. Islom uz portali, zikr ahlidan so'rang Telegram kanallari, shular orqali savol-javoblar bilan o'rganib boring. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning kitoblariga murojaat qiling. Va alaykum assalom rahmatulloh. Hijoma sunnat amallaridan holatga qarab tibbiy vaziyatni o'rganib, yilda 2 marotaba hijoma qildirib turish yaxshi amallardan hisoblanadi, sog'liqqa ham foydasi bor. Va alaykum assalom rahmatulloh. Tavrat Musa alayhi salomga nozil bo'lgan ilohiy kitob, Bibliya, ya'ni Injil Isa alayhi salomga nozil bo'lgan kitob. Ikkalasi ham asl nusxasi hozirda yo'q. Va alaykum assalom rahmatulloh. Alkogol qo'shilgan shokoladlar iste'mol qilish durust emas. To'g'ri, ayol kishi namozlarida azon ham aytmaydi, takbir ham aytmaydi va namozlarini jahriy o'qimaydi. Ayol kishining qancha berkinsa, shuncha savobi ulug' bo'ladi. At-taqvo profilini yuritadiganlar Abdulloh Zufar kabi yosh bolani orqasidan lukkillab yurgan odamlar. Ularni fatvo berishga mutlaqo salohiyatlari yo'q, gaplarini olish joiz emas. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ayollar azon aytishligi shart emas, takbir ham aytib o'tirmaydi. Namozlarini maxfiy holda o'qiyveradilar. Alloh taolo o'qiyotgan namozlaringizni qabul qilsin. Imkon qadar hamma savolga javob berishga harakat qilyapman. Sizni savollaringiz ro'yxatda hali kelmagan shekilli. Ozgina sabr qiling, Alloh nasib qilsa yetib borsam javob beraman. Va alaykum assalom rahmatulloh. Qazo namozi borlar nafl namoz o'qisa ham bo'ladi, lekin qazoni mutlaq tashlab qo'ymaslik sharti bilan. Qazolar uchun ham kuniga bir vaqtni belgilab qo'yishligi afzal. Muhammad Abdulvahhab rahimahulloh bugungi kunda salafiylikning imomlaridan biri hisoblanadi. O'z davrida ulamolar u kishini xavorij degan, u kishining fikrlari bizlarda tarqatilishligi xatarli. Junub holda zikr qilish joiz, faqat Qur'on oyatlarini qiroat qilish joiz emas. Lekin Qur'on oyatlarini duo ma'nosida aytsa bo'ladi. Alhamdulillahi robbil alamin deb duo maqsadida aytsa joiz. Bunday ilm borligini bilmasakanmiz. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Shariatda 1, 2, 3, 4 gacha uylanish joizligi to'g'risida oyatlarni o'qigan odamdan bu masalada shaxsiy fikringiz nima deb so'rash farosatning kamligini bildiradi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Birovning telefonini ruxsatsiz ochish, ko'rish, titkilash harom. Hatto ayol o'zini erini telefonini titkilashligi joiz emas, begonaniki baqadir avlo joiz hisoblanmaydi. Kimdan nima so'rashni ham bilish kerak. Qassobni oldiga kirib buxanka non berdimaysiz-u? Jinoiy ish ochgan masalani shar'iy masalada savol-javob qilayotgan odamga berilmaydi. Shuning uchun farosat haqida gapirdim. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Sizni yoshingizda Sultan Muhammad Fotih Konstantiniyani, ya'ni Istanbulni fath qilgan. Siz bu imkoniyatga ega bo'lishingiz mumkin. Ikkala ilmga astoydil bo'ling. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ayol kishi o'zi ishlab topgan pulini oila xarajatlariga ishlatishga majbur emas, lekin eriga yordam bo'ladi deb ishlatsa savob bo'ladi. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Zaruriy ilm inson halol va harom masalasini o'zining hayotida ro'baro kelganda o'rganishligiga aytiladi. Haromga tushib qolmaslik uchun halolni iste'mol qilish uchun. Gapida turolmaydigan jipiriq bola.
Agar hofizlik deganingizda Qur'on yodlashni nazarda tutayotgan bo'lsangiz, Alloh barakot bersin, astoydil bo'ling. Lekin ko'pchilik bugun hofizlik deganda artistlikni tushunadi. Bu kasb bo'lsa, undan ko'ra Qur'on yodlashga o'ting. Alloh taolo boshlagan yaxshi amallaringizga o'zi yordamchi bo'lsin, ajrlar bersin. Qazoni sekin asta, kuniga bir kunligiga bir kunlik o'qib borib, ado qilishlikka harakat qiling. Va alaykum assalom rahmatulloh. Bugungi kundagi odatiy paypoqlarga mashq tortib bo'lmaydi. Bu haqida alohida YouTube va Facebook tarmoqlarida dars uyushtirganman. O'shani tinglashni tavsiya qilaman. Abdulloh Zufar bugungi zamonaviy xavorijlarning da'vatchilaridan biri, shar'iy bilimi o'ta sayoz, unga ergashgan bolalarimiz hayotlarini isrof qilishadi. Undan saqlanish kerak. Va alaykum assalom rahmatulloh. Ayol topgan pulidan eriga yordam berishi joiz, majburiy emas. Ama o'zbekcha yozdiyin nedanidan ben böyle söyledim de o zaman güzel, Allah kabul etsin. Teşekkürler. Va alaykum assalom rahmatulloh. İsim o'zgartirish shaxsning ixtiyoriga bog'liq. O'zgartirsa albatta bo'ladi. Lekin ismi ma'nosi chiroyli bo'lsa, o'zgartirishi shart emas. Va alaykum assalom rahmatulloh. Agar roza homilaga yoki onani o'ziga zarar bermasa, albatta tutsa bo'ladi. Lekin zarar ehtimoli bo'lsa, keyin qazosini tutib bersa ham bo'ladi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Qur'on eshitsin. Va alaykum assalom rahmatulloh. Qazo namozlarini o'zi yakka o'qisa, jahriy o'qilishi mumkin bo'lgan bomdod, shom, xuftonlarda ixtiyoriy. Lekin ko'pchilikni ichida o'qiyotgan bo'lsa, maxfiy o'qishligi shart. Usmonxon Alimov hazratlari bugungi kunda O'zbekiston musulmonlarining muftisi hisoblanadi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Qafasda qush boqish joiz, faqat u qushning haqqini ado qilish kerak. Vaqtida suv donini berish kerak. Bu bilan joiz bo'ladi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Hijobga kirmoqchi bo'lishingiz irodangiz kuchli ekanini bildiradi. Irodam yetmasa kerak degan fikr shaytonning vasvasasi. Astoydil bo'ling, Alloh yordam beradi. Gunohlardan tavba qilish kerak, ibodatlarni vaqtida ado qilish kerak, birovga zulm qilmaslik kerak, istig'for doim bo'lish kerak. Allohga umid bog'lash kerak, taqvoda davom etish kerak. Inshaalloh yo'llar ochiladi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Tashakkur. Va alaykum assalom rahmatulloh. Shayton faqat vasvas qiladi. Qilingan ishlarga baribir biz javob beramiz. Qiyomatda so'ralganda shayton men vasvas qildim xolos, ishni bu qildi deb qochib ketadi. Hozirda Facebook va YouTube ijtimoiy tarmoqlarida aqidadan va hadis ilmidan darslarimiz bo'lib turibdi. Tashakkur maslahat uchun, inshaalloh fiqh masalasini ham o'ylab ko'ramiz. Bu savolni bugun na dinimizga, na dunyoyimizga foydasi yo'q. Shuning uchun zaruriy masalalarni o'rganib, din va dunyo ishlarimizda foydali ishlarga shug'ullansak yaxshi bo'ladi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Atirdagi spirtni zarari yo'q, sepishlik ma'nosida zarari yo'q. Lekin ichish harom bo'ladi. Ba'zilar shu masalani sabab ko'rsatib, atir icharkan. O'sha joiz emas. Alloh yo'lida do'stlik Alloh buyurgan amallardan. Unga amal qilsa, albatta Alloh xursand bo'ladi, rozi bo'ladi. Lekin noto'g'ri tushuncha bor, nomahramlar orasida ham do'stlik masalasi. Bu bunday narsa joiz emas. Va alaykum assalom rahmatulloh. Safarga chiqqan inson farz namozlarining 4 rakatligini 2 rakat qilib o'qiydi. To'liq o'qisa gunohkor bo'ladi. Allohning bergan hadiyasini qabul qilmagan hisoblanadi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Sardor peshvo degani, ya'ni boshliq ma'nosida, har ishda peshqadam degan ma'noda. Yaxshi ism, Alloh taolo ismingizga muvofiq bo'lishligini nasib qilsin. Va alaykum assalom rahmatulloh. Uzrlik masalasi asosan ayollarga ishlatiladi, erkaklarga ishlatilganda noqulay bo'ladi. Namozga uzrlimi, nimaga uzrli? Bularni aniqlash kerak.
Vaalaykum assalom rahmatulloh. Telegramlarda tarqayotgan falon kunda Ramazon kuni boshlanar ekan, buni xabar bergan odamga falon falon va'dalar bor ekan degan gap g'irt yolg'on gap, Rasulullohga tuhmat gap. Ayol kishi uzrli vaqtida Qur'on eshitsa bo'ladi. Faqat qiroat qilishligi, Qur'onni ushlashligi joiz emas. Lekin eshitishligi joiz. Vaalaykum assalom rahmatulloh. Erkak kishi yuzidagi tuklarni yulishligi joiz emas. Tibbiyotda ham buni juda xatarli deyishadi. Har bir tuk ostida rak kletkalari bo'lish ehtimoli bor. Saqlanish kerak. Ahmad Firdavsiy haqida fikrlarimizni aytganmiz. Diniy savodi yo'q. Din masalasida uning gaplariga mutlaqo quloq solmaslik kerak, chunki asosan adashtiruvchi toifadan. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Noto'g'ri, to'g'ri emas. Ism o'zgartirish kishining shaxsiy huquqlaridan, albatta Zubayr ismi ham chiroyli ismlardan. Alloh muborak qilsin. Ota-onaning roziligi bilan bo'lgan bo'lsa, yanada afzal ishni qilibsiz. Farzandga Qur'on yodlatishda sabr bilan bola Qur'ondan zerikib qolmaydigan miqdorni tayin qilib, o'yin orqali ham yodlatishga urinish kerak. Albatta bu urinishingizga Alloh ajr beradi. Hina ma raddatu ya rabbal 'ibadi wa antashat ruhi